O'zgarish 1,5 sotuv, 3 etaj, -2. Uyimiz Yevro remontdan chiqdi. Bitta avzorlarni ko'rsatamiz. Arinter Choshtepa 1-bekat metroga 700 metr bo'lgan joyda qurilgan. Uyimizning bitta avzorlarini ko'rib olasiz. Uyimizga old taraf kirpga urish fasadi. Choshtepa 1-metroga 700 metr. Uyimizning avzorlarini bitta ko'rsatamiz. Kirib kelganimizda o'zi mana hovlilari. Bu yerda 3 ta qurganmiz, 2 ta qolgan. Bittasini sotib bo'ldik, baraka qilib. Bitta avzorlarni ko'rib olasizlar. Kirib kelganimizda o'ng qo'limizda zalimiz joylashgan. To'g'rimizda kuxnyamiz. Shuni oynadan qarasa, Ma'ruf ota masjidi, Arinter. Bu yerda bitta spalnya. Bu yerda sanuzolimiz joylashgan. Pastki qavatlarni ham avzorlab beramiz. Bundan tushib kelganimizda chap qo'limizda katta zalimiz. Bu yerda ikkita detskiy xona. Bittasini spalnya qilsak ham bo'ladi. Bu yerda xuddi yana shunaqa sanuzolimiz joylashgan. Pastki qavatimizda ham bitta avzorni ko'rsatamiz. Eng pastki qavatimizda o'ng qo'limizda basseynimiz bor. Bu yoqdan past tarafdagi mahallaga chiqib ketiladi. Bu yoqda bitta katta o'tirishga xona tashlab ketilgan. Bu yoqda katta hol. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Narxini opsiyonida yozib qoldiramiz. Primo egalaridan o'zimizniki.